ikkinchisi omonat haqida savol bermoqchiman o'tir. Ha, mana bankdagi omonatga beriladi-ku anu foizga qilib bankdagi shu o'zi mumkinmi yo mumkin emasmi shu narsani ham so'ramoqchi edim do'stlik. Omonat masalasi, omonat shariatda bor. Omonat jihatidan bir kishiga bir mablag'ni berish va keyin o'sha mablag'ni olish. Lekin omonat masalasi nomi omonat deb qo'yib, orqasidan ribo strukturasiga aralashsa joiz emas. Savol umumiy bo'lgani uchun umumiy aytyapman. Buni qoidasini, bunga o'xshagan masalalarni tepasida so'rab bilish kerak. Shartnomalarni ko'rish kerak, o'rganish kerak. Agar ribo sudxo'rlikka aloqasi bo'lmasa, omonat joiz. Sudxo'rlik riboga aloqasi bo'lsa, omonat joiz emas. Umumiy qoida bu. Endi har bitta shartnomaga minbardan turib gapirib olish imkoniyatimiz yo'q. Chunki uni o'rganib chiqishimiz kerak avvalo. Shuning uchun omonat masalasini birorta ahli ilmni, imom domlalarimizni oldiga borib so'raysiz va ular joiz degan jihatiga amal qilasiz, joiz demagan jihatiga amal qilmaysiz.